Mana bugun Farg'ona davlat universiteti harbiy ta'lim fakultetida yurtga qasamyod tantanali tadbiri boshlanish arafasida. Ushbu tadbirga respublika bo'yicha talabalarning ota-onalari tashrif buyurishgan. Keling jarayonlarni birgalikda kuzatamiz. Mana bugun eng faxrli men uchun bo'ladigan kunlar. Mana shu yerda nevaralarimiz, bolalarimiz vatanga qasamyod qilish uchun to'planyapmiz. Shu vatanga qilingan qasamyod bu qasamyod bo'lib, iloyim umrlarini oxirlarigacha vatanimizni himoya qiladigan esli, ushli, aqlli, dono yigitlar bo'lsin. Iloyim bularning ichidan generallar chiqsin. Shunchalik qilib shu bolalarni shu yerga o'qitib, tarbiyalagan o'qituvchilariga, universitet rahbarlariga ming rahmat. Chunki shu bolalarni ota-onasidan ajralgan holatda bo'lsa-da juda muvaffaqiyatli qarashib, e'tibor berishib, yetkazib kelganlari uchun ularga yanada minnatdorchilik bildirishni xohlayman. Meni nabiram mana shu oliygohda tahsil oladi. Bu yil meni qasamyod qabul qiladigan kunda mehmon bo'lib turibmiz. Elimizga, yurtimizga xizmat qilayotgandan o'ta hayajondaman. Minnatdorman. Elimizga, xalqimizga, prezidentimizga xizmat qilishdan minnatdorman. Hurmatli aziz ota-onalar, hammalaringizni ota-onalar tabriklayman. Iloyim shu dunyomizni tinchligini asraydigan bolajonlarimiz, yigitlarimiz omon bo'lishsin. 30 yil maktabga ishladim. Mana hozir nimalar ham juda ham chiroyli qarshi olishdi. Men juda xursand bo'ldim. Farg'onaliklarga ofarin. Ko'rib xursand bo'ldim. Hamma joy juda chiroyli, juda go'zal. Mazza qilib keldik. Charchoqlarim ham chiqib ketdi shu ko'rib, shunaqa chiroyli joylarni ko'rib. Fakultet tekislan. Rostlan. Tekislarni shu o'rtaga. Polkovnikim, fakultet shaxsiy tarkibi ikkinchi bosqich talabalari vatanga qasamyod munosabati bilan tantanali marosimga saflandi. Fakultet boshlig'ining o'rinbosari polkovnik Rahimov. Salom askarlar. Har birimiz mana shu qasamyodga sodiq qolib, mana shu qasamyodimiz asosida vatanni qo'riqlash, vatanga sadoqat bilan xizmat qilish, mana shu ona yurtimizni, ona vatanimizni asrash, mana shu sizlarning asosiy burchlaring bo'lishi kerak. Barchangizni ishlaringizga muvaffaqiyat tilayman. Sog' bo'linglar, o'qish va ishlaringda omad va muvaffaqiyatlar tilab qolaman. Farg'ona davlat universiteti rektori Bahodirjon Shermuhammadovich so'zga chiqib, kursant yoshlarni va ota-onalarni vatanga qasamyod tantanali tadbiri bilan tabriklab, muhtaram prezidentimiz boshchiligida olib borilayotgan islohotlar hamda yurtimizni asrash barcha er-yigitlarning burchi ekanligini ta'kidlab o'tdi. Va tadbirda Farg'ona viloyati faxriylar kengashi raisi Vohidjon Toshaliyev hamda ota-onalar so'zga chiqib, kursantlarni tabriklashdi. Tadbirning tantanali qismi O'zbekiston Respublikasi davlat madhiyasi bilan boshlandi hamda Sharqiy harbiy okrugning harbiy orkestr jamoasi, harbiy qorovul qo'shinlari, jangovar bayroq bo'linmasi tomonidan tomoshabinlarga musiqiy hamda harbiy chiqishlar namoyish etildi. Ma'lumot o'rnida Farg'ona davlat universiteti harbiy ta'lim fakultetida vatanga qasamyod tantanali tadbirida ikkinchi bosqich 93 nafar kursantlar vatanga qasamyod keltirishdi. O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlar shtabiga kirar ekanman. Davlatning timsoli bo'lmish muqaddas bayroqni o'pib, buyuk ajdodlarimning pok ruhlari oldida, vatanim oldidagi burchimni halol bajarishga bel bog'lab, har qanday mashaqqatli sinov va qiyinchiliklarda ham el yurtimning yuksak ishonchini oqlashga tantanali ravishda qasamyod qilaman. Men vatan o'g'loni, o'zbek o'g'loni, xalqimning ishonchi, yurtning qo'rg'oni, vujudimda jo'shar ajdodlar qoni. Mardlar safidaman, jasur sher yurak. Qalbimda qasamyod doim muqaddas. U meni mardlikka chorlar har nafas. Biz borki yurtimga yov nazar solmas. Mardlar safidaman, jasur sher yurak. Biz borki yurtimga yov nazar solmas. Mardlar safidaman, jasur sher yurak. Orzu qilib kutgan kunlarimiz yetib keldi. Shu fakultet
fakultetga o'qishga kirganiga o'g'limga ich-ichimdan xursand bo'ldim. Ota-onalarning baxtiga, barcha ustozlarning baxtiga yuzlarini yorug', martabalarini ulug' qilsin. Hamma havas qilgan ota-onalar shunday dargohlarga, shunaqa qasamyodlarga kelsin. Farzandlarimiz eli yurtga, vatanimizga, prezidentimizga xizmat qiladigan sodiq farzandlardan bo'lsin. Ko'p qatorida yurtimizni, osmonimizni musaffo saqlasin. Ularga ta'lim tarbiya bergan ustozlarga, barcha shu yerda xizmat qilgan aziz inson ustozlarga, barchalarga minnatdorchilik bildiramiz. Ota-onalar sifatida juda ham xursandmiz. Shunaqa joylarga farzandlarni o'qishga berishlariga tilakdoshman. Sog' bo'lsin iloyim. Rahmat. Mana bugun Farg'ona davlat universiteti harbiy ta'lim fakulteti 2-kurs bosqich kursantlari vatanga qasamyod tantanali marosimi bo'lib o'tdi. Bunda o'sha 2 yil olgan amaliy nazariy mashg'ulotlarimizni amalda qo'llab, shu fursatdan foydalanib, men o'zimizning guruhda 23-122-guruh kursantlariga va ofitserlarga, fakultet boshlig'imizga salom yo'llab qolaman. Hammaga sog' salomatlik tilab qolaman.